yoshlarga bir fikr bildirib ketmoqchiman. Ayniqsa mana shu tabiiy va aniq fanlar bo'yicha o'qiydiganlarga ingliz tilini albatta o'rganing. Siz tabiiy va aniq fanlarni shunchaki o'qisangiz, o'qituvchi zo'r o'qituvchi yoki universitet o'qituvchisi bo'lishingiz mumkin. Lekin agar siz ingliz tilini biladigan bo'lsangiz, o'sha g'arbdagi xohlagan ilmni olishingiz, uni qayta tahlil qilishingiz va ular bilan birga bahs qilishingiz mumkin. Va sizni, ya'ni o'sha oylik darajangiz bo'ladimi yoki sizga ko'rsatilgan hurmat darajasi bo'ladimi, hamma narsasi farq qiladi. Agar hozir siz o'sha aynan shu sohani odamlari ko'rayotgan bo'lsa, qattiq iltimos qilgan bo'lardim sizlardan. Albatta ingliz tilini yoki bitta jahon tilini o'rganinglar va o'zlaringiz sohalaringizni eng yaxshisi bo'lsin. Osmondagi bolalar.